Assalomu alaykum. Men ismim Abduqayyum Abdurahmon. Yosh hunarmandman. Hunarmand uyushmasi a'zo bo'lib, asta-sekin ko'rik tanlovlarga qatnashib, mana bugungi ko'rgazmada o'zim ijodlarim bilan hamda shogirdlarim ijodlari qatnashamiz. O'zim 10 dan ortiq ishtirok bilan qatnashamman, yozuvlar bilan. Qog'ozlari, siyohlar hammasi chet eldan, Eronning siyohlari bor. Yozuvlar ko'rib turganingizlar, qog'ozlar navi ham boshqa. Turkiyaniki bor. Qo'ldagi naqshlar esa o'zimiz chizdik. Har bir baytlar yozdik. Zahiriddin Muhammad Boburni baytlar. Vafo haqida har kimki vafo qilsa vafo topqusidir, har kimki jafo qilsa jafo topqusidir degan bayt yozdik. Undan ko'plab yana boshqa bir baytlar yozildi. Mana bugungi ko'rib turgan ijodinglar o'zimizga mansub. Qog'ozi Turkiyadan keltirildi. Sarı qog'oz, yoni pasport to'qilib aylantirildi. Siyohi esa Eron siyohi. Hamda qo'ldagi naqshlar ham esa qo'lda chizildi bu. Qo'lda chizilgan naqshlar. Bundan tashqari, xuddi shunga o'xshash shogirdlarimiz ijodi ham bor. Ular ham o'ziga xos, mos ijodlar qildi. Birinchi o'rinda Zinatulloh degan shogirdimiz Iqro, ya'ni o'qi degan oyat yozdilar. Ilmga targ'ib bo'lish uchun yoshlarga yana ham bir nima birinchi biz dinimiz asosi bo'lgan tushgan oyati Iqro. O'shandan ilhom olib shu oyatni yozdilar birinchi bo'lib. Bu ko'rgazma bizga birinchi o'rinda yana ham ko'proq ishlashimiz kerakligini, yana ham yosh avlodga o'zimiz bor yoshmiz, lekin yana ham yosh avlodga buni chuqurroq o'rgatib, keyingi avlod yetkazish maqsadi. Buna ko'rgazmalar ko'p bo'lib tursa, inshaalloh bundan yaxshi natijalarga erishib, birinchi o'rinda xalqaro ko'rgazmaga chiqish niyatimiz bor. O'zim shogirdlarim bilan shuni harakatida, inshaalloh hunarmand uyushmasi bilan.